Hurmatli do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Siz uchun bu bir soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Dada! Ha, onang emgir, ha. Kola ichgim kelyapti. Yo'qmi kolangiz mi? 500 so'm tog'a. Chop. O'nta olmasam chop. Kola, kola. Dada! O'la. Ha, O'g'lim kola. Yo'q, bel. Yuragim yordi, nech pul bilan Jobir? Ha. Oylikka beradi-da. 1000 so'mlik sen ko'rmagan ham bo'lsang kerak, man. Давай, sog'. Dada! Kola ichgim kelyapti. Jobir kola bormi? Chop bacham, chop, o'nta ol bacham onasi. Chop. Общий ishlaring законный mi, Jobir? Dada, kola oldim mana. Ha, nech pul berdi bizadan? 100 ming. Ha? 100 ming. 100. Chop bacham. Uyami? Yo'q, bu kolani joyiga qo'y bacham, suv olib kel, suv ichamiz. Suv nech pul? 5 ming. Ha? 5000? Chop bacham. Uyami? Kranni och bacham, krandan suv ichamiz ona. Nima narx bu? Ey, nima qilyapsizlar? Ha, законный bo'ladi bacham. Ha, dada, kola icholmadik, nima ichamiz endi? Endi qasam ichamiz bacham. Nima deb? Qaytib kola ichmaymiz deb. Endi o'zi dada bacha uyga boramiz-da. O'llak ichgan kolalarimizni eslab, потолок ka tuflab, kinnikka tushirib yotamiz. O'tgan safar men ikkita tushiramiz. O'shal damlar, o'shal damlar. Dada! Tanishing keliniz, mani qaylig'im Nastya. Yo, bona bobomurod. Калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Nigi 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 mi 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 aha aha bi mi ma bi mi ma. Mani O'sha kun uxlab qolsam, onasi ham sabr buni qiynalib tug'ib o'tirmasdi, mana buncha qiynalib boqmasdim mana. Nigi nigi nigi. Meri meni Dubayga qilmoqchimiz ha? Ha, to'yini Vyetnamga qilamiz. Ha? Saloyiga Xitoy ketamiz. Ey, menga qara, ana shu qishloqdan bir qadam ham jilmaysan. To'ying bo'lsa ham ana shu uyga bo'ladi, tushundingmi? Ты какого года вообще-то? 91-го? Ha? Man bitta narsani tushunmayapman bacham. Man seni yemay yedirgan bo'lsam, Ha, yedirdiz. kiymay kiydirgan bo'lsam, Kiydirdiz. o yana nimalar qildik? Qildik, Qildik, qildikmi? Qildik, kamchilik bo'lgan yo'qmi? Tanlashing kerak o'z bacham. Yo oq sut bergan onangni erini tanla yoki uni tanla. Tanla, tanla bacham, tanla. Man sizni tushundim, dada. Tushunganingdan xursandman. Sog' bo'ling qizim, sog' bo'ling. Sog' salomat bo'ling. Shoshmang. Siz sog' bo'ling. Man Nastinka bilan ketaman, dada. Yuring, Nastya. Yo, bono bobomurod. Mening ko'nglim senda. Dada, o'g'liz medal oldi. Yo, bono bobomurod. Sadillo, kartani yig'ishtir qani. Ey, Sadillo, bizni qonda bu. Bizani qonga chempionlar qoni oqadi. Bizani qonga harom qonlar yo'q. Uyga kelinglar, o'g'ilcham jahon chempioni bo'ldi ham. Chempionlar qoni oqadi bizada. Bir yozilgan medaliga tillomi bu? Tillo, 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 ha. Quydi suyonmani. Molni suying, dada. Bodir Jalolov sportdan ketdi-ku. U bizni Qo'chqor sportga kirib kelayotganini his qilgan, tamom. Eylama, eylama, urchasanmi? Bobomurod, beraka bacham. Dada, ha. Urchasanmi? Urchaman, keling. Men bilan emas. Mana, Urchaman-da, man sherman, sher. Sher bo'lsang isbotla bacham. Vav, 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 vav. Kuchuk bacha, shersan, rav de. Miau. Bu bacham. Bore, ota bachalar. Dada, turing ustimda. Ey, men qarasangiz nimadan birni olding buncha boksdanmi, dzyudodanmi, futboldanmi, nimadan? Sinfni chiroyli qilib tozaladim. Yog' tushsa guday qilib qo'ydim. Yil yalog'i nominatsiyasini berdilar. Faxrlanasman bilan. Yo, bola bobomurod. Dada, tug'ilgan kunim muborak bo'lsin. Yo, bola bobomurod tug'ilgan kuni ekan-ku bugun Sadullo. Sadullo, endi o'zi yaxshi bitta tilak qilasan o'g'ilchamga. Qani bos, eshitsin. Ha, mayli, Bobomurod bacham katta inson bo'l. Rahmat. Biroq nima Ota-onang baxtiga sog' bo'lgin. Подарка berar. Katta inson bo'l. Ey, ichimni qilsiz bering, bering, oling mana. Zakishga hech nima yo'qmi? Mana, ana bu tug'ilgan kuning. Yo. Sadullo, yo. Yo, be, yo. Olaymi, olmaymi? Rahmat. Ya mani pulim. Men senga velikcha olib beraman, o'zim yemayman shuni. Archa, archa, jon archa, malimniki. Boshqa she'r. Shanba kuni ertalab yelim to'shdi birga. O'ynab bersin, raqsga boramiz. Break dance, break dance, ketdi mana. Sadullajon, lekin barcha bilmay qildilar. O'lsam bir. Yana maqtanchoq hamsoyangiz kelibdi. Qo'shnilarim. Salom qo'shni. Qo'shni yaxshimisiz? Salom qo'shni. Men sizga salom bermayman, siz ko'chaga turishni yo'q, maqtanchoq ekansiz dadam aytdi. Yo'q, men Sadullo aytganman, men qo'shni unaqa emasman, bu tug'ilgan kuni bugun. Tug'ilgan kuningmi bacham? Men tug'ilgan kunim. Mana bu senga bacham. Moshin. Mana moshin. Dada. Bitta moshinga dadani sotdik-ku bu. Mana buni sizga qo'shni. Men Amerika ko'chib ketaman. Dada! Jon dadam, mehribon dadam. Dadam, matematika daftarim qolib ketibdi. Yo, bana bobomrod. Bu kim? Hamsoyamiz Sadullo o'g'li yoshligiga bosh bilan yiqilgan, men otasi deb o'ylaydi. Ha, Sadullo o'g'li-ki. Dada, matematika daftarim bu kim? Fatima. Bu yoq hamsoya o'g'li, muqim bizani uyiga onasi demsin. Men sizni o'g'lingiz Daftaringni ol katta. Sen daftaringni o'zlab ketabsan, uyimizga nima qilyapti? Mana shu hovli joylar hammasi sizni nomingizga o'tadi, Fatmaxon. Dada, daftarimni topolmayapman. Shu onagan hamsoyam meni o'zi umuman ko'ra olmaydi. Spetsial o'g'li yuborgan. Dada, meni tashlab ketgan laylak shumi? Laylak onang, bu tuyaqush-ku, bacham. Onangdan keyin mani baxtli bo'lishga haqqim yo'q, bacham. Bor dada. Bor bacham. Bor dada. Bo'lmasa Sadillon 1,5 soat dada deb tur bacham. Qay dada? Yana dada deydi bu. Sadillon dada deysan yomon emassan. Sizda nima deyman? Hamsoya deyman. Sadillonni nima deyman? Dada deysan Sadillonni. Siz kim? Ey, man hamsoya, u dadang, u Bu tuyaqush kim? Onang! Qo'shni. Sadil aka. Fotima? Dada, tuyaqushingiz uchib ketgan. Uchishga uchdi, Sadillon nimasiga uchdi, bacham? Dada, nima, mani ukam yo'q. 1 soatdan keyin kelayding, ukaligan bo'layding, onaligan bo'layding, bacham. Yo'q, bana bobomrov. Gezdulan kafe restoran paparing gulbalas. Gezdulan. Dada, Aylisdan 10 ball oldim. Sani o'g'ling hayotga bunaqa narsalar ola olmaydi. Oilasizdan 10 ball. O, jonim bacham, bu sertifikating ruchka bilan yozilganday-ku. O'zi hozir hammaga shunday beribdi. Gilavnisi kalla, dada. Ha, Sadullo ko'rasanmi, gilavnisi kalla sani bachang hayotga ola olmaydi. Tushundingmi? Hayotga ola olmaydi. Любой savolni biladi bu. Tort nima biladi bacham? Tortis. Tortis biladi. Ha. Salat nima biladi bacham? Salatis. Salat biladi. Unda chapon nima biladi? Sadullo aka, amerikaliklar chapon kiymaydi-ku. O'zi bo'lg'ing bor-ku, inglizchani bilmaydi. Qahoyi Sadullo. Hamma gapga bor-ku, es so'zini qo'shobdi, tamom. Men qara, yorib o'tib ketamiz deya o'g'ilcha, nima demoqchisan? Hozir salom nima desam bor-ku, bu bilasanmi, salom es deb aytadi. Shi, bobomrod. Ey, salom degan nima bilan inglizcha? Hello bilan. Sadullo es, ko'zimga es ko'rinmaysiz. Sadullo, sani o'g'ling hayotga mana o'g'ilchamday bo'lolmaydi. Menda o'g'il yo'q-ku. Yey, bo'lsa ham bo'lolmasdi onasi demsin bugun. Hozir shashlik yeymizmi? Ha, jonim bacham, buni aytishing. Sadullo es, o'g'limni es, Aylisni es. Shu uchun ichamiz es. Ha, ol. Bobomurod! Sanga p***es. Dada, qor to'xtadimi? Qon to'xtadi deyaptimi? Qor to'xtadimi deyapti. Jigar qulog'im ketdi-ku. Dada, men depressiya bo'ldim. Yebi! Depressiya nima? Sen bilmasang qayga boray jonim bacham. Sadullo bironta bloger tanishing yo'qmi? Bo'lsa aytaylik, buni nomiga karta ochtirib, rasmini qo'ydirib, bir pul yig'aylik. O'zi nima bo'libdi? Depressiya deyapti-ku, davosi yo'q kasalda, rakka o'xshagan bir nimadirda, onasi nemsin? Ebe, uylanmoqchi u. Ha, depressiya degan uylanish deganimi? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik. Ana, unaqada ovoz ko'rdingmi? Molxona ham ip bilan ketdi. Molla konsert berayin. Ya, ya, ay! Bobomurod. Ho'kizning ipimi bu? Ha, dada. Ho'kiz qani? Qo'yib beraverdim. Qo'yib beraveraymi shunaqasiga san? Ho'kizni men qo'yib berasan. Berakaling. Qachang, ey. Osilmang, bitta oila qo'shiliz. Biz ham bir qo'lladay bir urush qilaylik, maza qilib kelib olgansiz, boring uyingizga. Yur beraman. Yur, mana kayf qilib uraysan. Endi Bobomurod jonim bacham, holi sanga depressiya qilishga barvaqt, ha? 18 ga kir хотя бы, keyin aytsang bo'ladi, dada depressiya deb. Man ham onang xudo rahmatidan keyin depressiya qilgan odam emas. Bizani avlodimizga bitta xudo rahmati buvong 4 marta depressiya qilgan. Ibi, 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 ko'p siqilib ketgan ekanlar. Ha, shu yerda depressiyang bo'lsa, sen ham siqilasan jonim bacham. Mushukcha, uydamisiz? Dada, bu kim? Cho bir sadilonga borib kech. Nima qilasiz? Depressiya qilaman. Kelin qani? Dunyo shunchalar qimmatmi shu pulsiz? Bachalaman, dadam bilan kontrga keldim. Yo, bana Bobomurodni. Ota bilan ham kontrga kelalarmi, ha? Sadillo. Buni menga berda, o'zing hayda. Ey, dadani men Sadil aka haydadingiz? Endi onang yo'q-ku, shuning uchun Sadillo haydayapman. O't, o't. Piyola beringlar qani. Bachalar, iltimos, so'kinmasdan o'ynanglar. Dadam yana sizlarni harom og'izliklaringizni bilib qolmasinlar. Agar so'kinmasligimizni xohlasang, to'g'ri o'yna, tushundingmi? Tamom, man ekspert-ku. Go, go, go. Gofa, gofa. Dal, dalli, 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 dalli. Yo'q-ku danida. Bega ekan, bega. Sen otang yaxshi inson-ku, sen nimaga unaqasan? Axir danida yo'q-ku, nimaga noto'g'ri informatsiya beryapsan? Gofa aslib. Sani onang bergan oq sutni oqla, mani ko'zimni oqartirguncha. Buni kechiring, Gofajon, yaxshi o'ynayman endi. Yaxshi o'yna. Gofa, gofa, bombani yech, korobka qarayapman. Gofa, yech, yech, yech. Bombani yech, yech, arqa, arqa. Yech. Yo, mana Bobomurod, ey ukajon, ey, qiynalib o'tirma, sik. Sik, man cho'tdik, sik. Sen ham tir, ey, tir, lakot, ey, vele, bot. Yana bir partiya o'yin. Ey, ukajon, man dalni olaman, sen korotkini ol, haymi? Давай, resta. Qayermi? Dadav, darsimni qilishga yordam berayganingiz. Yo, bana Bobomurod, Sadillo. O'zim kalderga o'qiganku, bunga qayerdan endi darsga yordam beramiz? Qara bacham, ikkita almam bor edi mani. Ha? Bittasini Sadilloga berdim. Sadilloga bo'qam bermayman deyapsiz-ku. Yo. Sadillo unaqa demaganman. Sadillo, man xuddi shunday deb. Sadillo, man senga hech nima jalga qilmayman, jo'rajon, rostdan aytaman. Agar bo'yoq kerak bo'lsa, tualet to'la bo'yoq olib borib ishlat. Bobomurod, mana mandan dadang $200 qarz bor edi. Yo'q, endi hammaga ayt, bitta o'g'lim qoluvdi aytmaganing. Ko'chadagilarni hammasiga aytib berding. Bitta kalonkacha olib beraman, halol halsiga o'xshab ko'chama-ko'cha aytib yur. Mandan qarzi bor deb, ha? Berda, ha, Bermanglar, bu kishi pastkudan aka. Ya mana dadam masalaga tushuntiraman o'zi. Mani 200 ming pulim bor edi. Qayerdan olding uni? Yo, og'am, yo, misolda bu. Misol pisol qilma, qayerdan olding deyapman, ha? Xolodilnikni ustida 200 ni o'g'irladingmi? O'g'irlatcha. Men o'tkazib urma, urma. Dulopku beri. Men tushunmayapsan, ha? Mana bu 2 soatdan beri bitta misolni tushunmayapti. Ishi dadang bilan Sadilloni ikkitadan o'ynashi bor edi. Ha, misol qani? Misol yo'q, prosta bu krisalar o'ynashi bor. O'zinglar, ha? Yo, bana qaramon. Ko'tlaringiz ham ochib ketdilar. Yo, bana bobom. Gezdulan kafe, restoran, paparing gulbalasi. Dada, kursga boraman, pul bering. Yo, bana bobomurod. O'g'ling buzilibdi-ku. Ey, kurs yopdi, qulog'ingga uraysan, keqani bacham. Dada, men madaniy soatdan kursga bormoqchiman, pul bering. Sadullo, o'z maktablarga fizika, matematika degan fanlar yo'qmi o'zi? Bor. Pul sizdan aylansin. Man jonim bacham. Hammasini bering. Men yaxshi o'qiyman, dadam. Aylanay jonim bacham, asal bacham, dada bacham. Piu, piu, piu. Kurs qanday bo'ldi jonim bacham? Dada, zo'r bo'ldi, maza qilib o'qidim. Maza qildim. Miltiqchan qayerdan olasiz jonim bacham? Ana u. Ma'naviyatimizga shu miltiq qarshilik qiladi deb o'rgatayotgan bo'lsa kerak-da, ha, bilmasam. Dada, pulimiz ko'pki, maktab remontiga pul bering. Ha, pul ko'p bacham. Ha, grijani ana turnik bilan davolayapmiz. Buni operatsiya qilsa ham bo'ladi, lekin pul ko'p. Yo'q, bermayman desangizmi? Yo, siz o'qishingiz mana. Hammasini bering. Rahmat dada. Oling qanaqa hammasini? Sadillo, podval to'la, Sadillo, Sadillo. Maktab remonti zakonni bo'lyaptimi? Ha, dada, remont qilyaptilar, yana bitta etaj quramiz deyaptilar. Zakonni. Zakonni qilsinda pulni berganimdan keyin. Dada, domlamizni xotinning mazasi qochibdi, bachalar bilan 40 mingdan yig'dik, qarz olib berdim. Ha, xotiningizni butun mazasi yo'qmi, domla? Bilmadim, ertalab otda edi. Yo, bana domla. Necha pul berish kerak edi? 40 ming so'mdan. Ha, biza domlangiz bilan ikkita 50 mingtalik dag'lab qo'yamiz sizga. Dada, men homiladorman. Homilador emas, Namazov, aybdorsiz, aybdor. Welcome back home, my teacher. Yo, bala bobomro. Sadillo, Me bilan qanaysan? Nima degani u? Ha, man juda minnatdorman. Sapka uchun rahmat degani. Uyga siltang qani? Bitta ishim bor. Dada, ingliz tili domlam olib kelib. Taktik esingam jonim. Esimga aka. Jiyanjonim o'zimni. Welcome. Hello alaykum. Va alaykum hello, o'g'ling. Ye, Nargiz. Sodiq. Ye, yo'q, mana Nargiz. O'g'ling ham xuddi o'zingday betarbiya, faqat qizlarni uradi. Ye, bu mani o'g'lim emas. Uylanmadingmi? Yo'q, Nargiz, men seni kutdim, to'g'risini aytaman. Men ham xuddi shunday. Seni kutib, to'rtta yerdan ajrashdim, sakkizta bola bilan. Ye, buni qara, yomon kutibsan ha. Kutganingga shuncha bo'lsa, kutmasang agar bir vagongacha to'xtash ekaning-da, inkubator. Amaki. Amaki emas, dada deyver, o'zini sakkizta bachasi bor ekan. Yo, bonatijim. Endi Nargiz, shu desang, shu sakkizta bachangni teqisda qilaylik. Ye, dara ha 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 dema, ye, buni qo'shamiz deyapman, sakkizta bachangga to'qqizta bo'ladi, общий. Nargiz. Sadulla aka, Kim bu? Erim, to'rtinchi va yagona muhabbatim. Ay! Yo, mana Sadullo, otamni yeding. Dadam, Sadullo zino qilibdi. Yo, bana Sadullo, bu xotin boz chiqdi, yana boshqasini ketiribdi-ku. Shu qizlar nimasiga uchsa Sadulloni? Ha? Bilmayman, katta bo'lsa kerakdan. Nima? Hovlisi katta bo'lsa kerakda deyman, qizlarga mol davlat, boylik kerak-ku. Bacham bir xil ekan razmerimiz Sadulloniki bilan. Nima razmeri? Hovlini razmeri 8 sotik, uniki ham 8 sotik. Buni taxlash shu Sadullon jo'xri zakonni qilib taxlab beradi. Sallamagan shu vizitkani to'g'rilab berish kerak. Bo'lishimi? Shoshmang, qo'lingizga otvertka oling, tezlik urmasin. Bobomurod ustasiga baribir. Ha. Sadulloni to'kirdi dadam. Yo, bana Bobomurod o'ldiribsan-ku buni. Ha? To'kib bor ekan-ku o'g'lim. Dadam, men buni nima qilishni bilaman. Yerni tagiga ko'mish kerak. Hoppa. O'zim ko'maman buni hozir. Ko'm bacham. Ko'taring dadam. Yo, buni Sadullo. Bobomurod, Ha, nima dadam. xato qilmadikmi shera? Dada, kallasini chiqolmayman-ku buni. Yo, bana Bobomurod. Kim bor? Hey! Vela agar Sadullon ko'rganmi o'g'lim? Dadam, Sadullo amakim yerni tagiga anq anq deb yozibdi. Sadulla aka. Ye, o'nag'ar Sadullo yeri tagiga ham menga xalaqit beribdi-ku. Sadullajon. Fonogramma bilibdim deyman. Shunday dadam. Sadullo, jo'rajon. Keting qiz. Samsa olib keldim. Jonim, kelin. Mana, berasiz. Uyga включатель ginat qilibdi. O'shani keyin ko'rib berasan, ha, yaxshi bo'lsang, ha? Dada, ko'zing uchadi, bu Sadullo yotang ko'zimni. Dada, uyimizga kimdir chaqaloq tashlab ketibdi. Bilmasam kim. Dada! Onam bergandilar shuni. Assalomu alaykum jonim. Mani umriga biron kuchuk jonim demagan. Endi sizni o'g'lingiz bor. Ye, bu nima ekan? Katta uyqumman. San iflos og'zingdan qoning kelsa oz tashlab ketding. Unay o'qing, ko'p-ko'p ol yozibdilar davra. Men sizga ishonaman. O'g'limizni va o'zingizni asrang. Ni yozib bo'lmaydi. Yozuv bilan yozgan buni qara. Gap yo'q. Buncha muammo ko'p. O'ynashib keldimi deyman, o'pishib ketdi bu kim bilandir. Buni tashlab ketgan odam eshikni adashtirgan. Bu sani o'g'ling. Men o'g'lim Ey, tanimaslik qilma. San kimlar bilan qing'ir qiyshiq ishlar qilgansan, tashlab ketgan qizlaring, aldab ketgan ayollaring hammasini bitta spiska qilib yozasan. Men ham yozaman o'zimnikilarni. Ay, davay, davay, davay. Ketdik bacham. Ketdik dada. Sen emas. Mani bacham bitta. Yur Bobomurod. Yo, bana Sadullo, buni qara, to'rt varaq spiska. Bironda milisan qo'liga tushsa, pожизненно qamalasan san. Shuncha ham ayol kishini aldash bo'limmi? Buni ushla. Mani spiskamni qara. Вот. Ay, hech nima yo'q-ku. Ay, hech nima yo'q. Mani istoriyam shunaqa toza, Sadullo. Isbotladimmi bacham? Dada, siz chistiysiz. Sani otang ana bu, tushundingmi? Ket ikkalangga. Dada, zerikmang. Onam aytdilarki, dadangni topsang, uy bilan mashina uni nomiga o'tkazamiz dedilar. Mana, mashina kaliti, ana bu uyning kaliti. Bobomurod! Ha, dada. Ukangni qaytar! Ukajon. Bacham! Sadullo, mehmon olib keldi. Bana Bobomurodmidim-man. Otasi ekan. Kel. Добрый вечер. Va alaykum, добрый вечер, Sadullo. Ko'z olaytirman. Yo'qol joyingga o'tir, iflos. Котик, котик, не нервничай. Не, jonim, вот не я котик, вот он котик qilgan, мне. Ты знаешь, вот он кот, большой кот. Pishak. Xotinni rusidan bosib yuboribsiz-ku. Sadullo, esingami yoshligimizga? Rossiyskiy velikchan bo'laydi. Ha? Havasing ketaydi menga. Дальше havasing ketishi uchun xotinni ham urisidan bosib yubordim. Ota bola bekorga shokolad bilan xotinni eng zo'r российский deb aytmagan. А мы вот с пупсиком летим в Дубай. Он купил тур с пятизвездочным отелем. Когда выходишь с террасы, там прям вид на Бурдж-Халиф. Qap, qap. Kuyganni idish qopti, Sadullo. Chiqarayimmi? Chiqar, xotin, chiqar. Mana. Swiss S07. Sadullacham olib berdilar. Yo'q. Что такое Свис? Xili be, chorak bilan qochishdi. Спи, пошли, na. Rahmat, rahmat, jonim, judayam sizni yaxshi ko'raman. Hammasi san uchun, jonim. Uni javobini berdim, san ham buni javobini ber. Yo, bana Swiss. O, bu rusni o'zbekcha gapirtirayordi-ku. Vay bana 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 vay vay bana vay. G'arb qaysi tarafga endi? Onangni, onasini uyi tarafga. Yonmaydi bu televizoringiz. Bugun Abduqodir Husanov o'ynaydi. Onangni Sotish kerak bu televizoringizni. Nima? Ertalab 4 bilan turasan, Ko'yna bozorga. Sotib kelasan. Dada, siz zamonni orqaga qo'yganmisiz, o'zi blogerlar chiqqan. Bitta reklama qilasiz, sразу sotib beradi. Yo'q. Aniq shuni reklama qilish kerak. Ha, mana shu zakonni Aniq qilib shu reklama qilib bersangiz, klient chiqsa biz sotib buni mana qilib. Lekin ana xizmatni man Pulini sразу ishlar o'zim sразу zakonni qilib joyiga qo'yaman. Qizlar, yigitlar, bugun bizada необычный reklama. Mana bu yerda televizorni ko'rib turibsizlar. Bu televizor sotiladi. Bunga примерно yokida 3 yokida 4 asr bo'lgan. Xullas, ota-bobolarimizni ko'rib qo'ygan televizor. Narxi 500 ming so'm, mana kelishtiriladigan joy bor. Ichida pastavkacha bilan mana bu antennachani просто takka qo'shib beraman. Tuberkulyoz bo'lganmisiz? Muncha yutalabsiz siz. Pulni bering deyapti. Ha, pul. Mana. Menga ham bering, dada. Nima ekan? Qarzingdan ber. Ma. Ana shu pulga man chin yurakdan rozi. Ko'p bo'lsa ham qaytarib berish shart emas. Rahmat sizga. Amakijon, сторис стоит $350. Ma, keyin berasan. Mana singlim, biza siz bilan remi? Darashot, lekin video qo'yilmaydi. Yo, o'zi shuni ham qo'yib o'tirmang, televizor ham ketopti-ku o'zi. Antena qo'yib ketdi. Antena. Tushunarli, dada, qo'paring. Yobbana bobom. Dada, sizga bitta emas, 3 ta moshin sovg'a qilaman. Moshinlar muborak bo'lsin. Yobbana bobomurod. Ey, buni qara, dadamga. Komil Damas. Hammasi meniki. Sadillo, men senga necha marta aytaman, bizni qonga harom qon yo'q. Harom, dam o'tar, aralashma gapimga deganman. Xo'roz top suyinglar qon chiqarib. Kattaroq narsa suysinlar. Ha, qo'chqor suyinglar. Buqani suysinlar, buqani. Ha, maskachani suyinglar, alo bilona. Ha, o'g'ilcha menga moshin podarka qilgan. Zajigalkang yo'qmi? Yo'q. Kerak bo'lsa. Qayerdan yo'qding? Arqangga yonib tushirasan. Bobomurod, qayerdan bo'ldi moshinlar? Kogonga Bextarin un zavodiga bordim. Bir aksiya bo'layotgan ekan. 1-fevraldan 1-iyungacha 40 ming qop un sotganga yo Cobalt, yo Gentra podarkaga, 20 ming qop un sotganga Damas podarkaga, 10 ming qop un sotganga Umra safari, 5 mingga esa televizor berar ekan. Xullas kalom, dada, 100 ming qop un sotishimiz kerak. Yo, bana bobomurod. Mana bu kalit. Unlari shunaga ham zo'r, shunaga ham sotiladi, bacha bir yoshlik qilganda endi. Dada, vaskani suyib tarqatibdilar. Bana vaska, hech nimasi qolmabdimi? Lampochkasi qolibdi, dada. Bobomurod, toza. Bu yoq butun qattiq o'ynayganlarmi kartani? Hech kim yutolmagan. Mana tog'ong yutadi. Dada, katta ko'nglim g'ash, qo'ying o'ynamang. Ey, mani ishimga birontang aralashma, tushundingmi? Mani qizi karta yozing desa, butun davrlarga dag'dag'dag'qilaydilar. Qilaydilar. Kartalarni o'sirib qo'yadi. Ye, onamni qornidan tustapon bilan tushgan ekan, mana shu g'ijimlar. Chop, bundan ko'ra bitta choy qo'y, oftobachaga ham suv qo'y, haymi? To'g'rab buzilishi mumkin. O'tir beraman. Lekin singlim, biza ana unaqa jelanda o'ynaymiz. Cho'zib nima qilamiz? Razdivaniga o'ynaymiz. Ada, bo'ldi, dada. Dada, ikki tuzni yuring, ikki tuzni. Ikki tuz. Maksimum 3 qo'l, bu yoqni kiyimsiz uyga yuboramiz, tushundingmi? 4 qo'l ekan, ichidan maykasi ham bor. Bu 3 soatda pagon. Man choyga qarab kelasan, ha? Yechinishmasa yechinishda, davay. Bunday qilsam yuraksa, tapon yurasan degan, tushundingmi? Basharam bunday qilib g'ish qilsam agar g'ish tashlaysan, tushundingmi? Ha, hammasi strategiyasini Davay, yuklaysizlar. davay, 5 karra 5. Oy, Narsa haromga necha marta aytaman, kara kara. Mana Sadillo, sizlar bemalol, man choy damlab kelib, tupay. Apa, mani kechiring, xato bu shu kostyumchangizni yeching, bu otashim bo'lida bular janavorlar. O sizni yechintiraman deb luchak bo'lib ular qarab qoldi. Sizlar biladi, topon yuraymi? Ey, pashol. Дальше живем, курим и пьем. Вообще karta o'yna bilmaydi. Lekin haftlardan bir umr yechinishga karta o'ynaganda ekan. O'yna bilmaydi. Kechirasiz, biz oddiy karta o'ynamaymiz. Biz rozduvanaga o'ynaymizda, o'shanga rozi bo'lsangiz agar bosamiz, a? Shuni cho'zib nima qilamiz? Maqsadga yetib qo'ysak bo'lmaydimi? Ya siz intrigani o'ldiryapsiz. Qaraysiz bu kishiga ayt, men chuvствовalik odamman. Men birdaniga boshqa Dada, bobom keldilar. Yo, bana qaynotam. Sadillo bu yoqni olib tez yoshyapti. Nimaga? Ey, bu yoqni olsa Niyoz ko'rsa bosadi. Bo'ri bosari bilasizmi? Faqat bo'ri bosadi. Bu yoq ko'rsa tamom, g'appi bosadi. Mani 8 ta qaynonam bo'lgan. 9-inchisi bo'lishni xohlamasangiz tez yoshiring. Yur, yur, yur. Assalomu alaykum. Dadajonim. Qo'ling to'rt harom. Man to'y xabarga keldim. O, muborak bo'lsin. Kim uylanyapti? Ketdi u kampir. Ya, qanaqa odamsiz? Olib kelaman senga maslahatga keldim. Ya, siz ya qaynotang xotinboz bo'lsa ham yomonda. Ha, kuyov to'yra beri nima bu? Ya, mol bor, nima bor? O'z qani bir ko'raylik. Ya, mol ko'rmaganmisiz? Bu yomon quturgan bu. Yaqinga olganman. Char sol ana. Ma! Ko'rdingizmi? Yuring, undan ko'ra boshqa narsalarni ko'ring. Yuring, yuring. Yiqdani, bizning uyga mol yo'q edi-ku. Qani? Baba! Mana shu uchastka san nomimga o'tkazaman. 5 million pensiya olaman. Xohlasang, yur. Ketdik. Ya, bana Niyoz ko'rsa bo'lsa. Dada, eng alamlisi nima bilasizmi? Sal qo'lli qaynonangizni yechintiraydiz-da. Biyimlarni. Bobomurod, Qo'paring dada, alamni mandan olasizlar-ku. Dada, uyimizga Jambul tog'am keldilar. Ya, bana Jambul keldi. Chamizmi? Ey, ichib, beq bo'lsanga. Ket uyingga ket. Ertalabdan kim ichibdi? Ha, kim mani yomon ko'rmaysiz-ku? Sani otangdan battar yomon ko'raman. Salom alaykum. Domodjon. Alma anor. Uzumi bananlar olib kelayotgandim. Magazin yopiq ekan, bu safar olib kelaman mana paket. Paketni ham bu safar olib kelasiz. Jambul tog'am yana nima olib keldingiz? Xushpulak. Bering. Chopon. Ha, sayzxona molxonalarni buzmoqchiman. Singlim shuncha yashagan. Mol yashagan beri Ya, xizmatlarni qilgan-ku. Zing'illab bu yoqqa xizmat qilaydi. Zing'illab bu yoqqa xizmat qilaydi. Zing'dan bo'lamiz. Unga antinani taxlab balo bormi? Ana yiqildi harom mag'z uzunlarni ketdi. Mana singlim Qudramat ketgani 7 yil bo'lgan bo'lsa, bir soch uzunni olib ham kelmadingiz, ey. Qarash yo'q ekan. Onajon, dadajon. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende. Qizni kuchugi-ku bu, ha? Kecha yarim kechagacha bu kishi bilan chapakchi olib chiqdingiz-ku, ha? Ittalabgacha chapakka qaraganda bu konsert ko'ribsizlar, ha? Jonli ijro konsert. Xudo mashinay, bo'ldi konsert. Agar yo'q demasangiz, men bilan ham bir jonli konsert ko'rsangiz dedim, ha? Qanday bo'lar ekan? Ya, siz qanday desangiz o'shanday bo'ladi. Yo, bana tog'am. Yo, bana Jambul. Bu kishini o'rnlariga bersam bo'ki dada. Nima? Hech nima. Bobomurod. Qo'paring dada. Qo'paring.